26 mingga mana shu joyda nima deyapti? To'rt burchak. Narxi 26 ming. Bu mahalladan ikkita joydan svet kelgan ekan. Gazi, sveti, suvi bor ekan. Holati zo'r, mana shu gilosgacha, bu old tomon, narigi tomon. Bu tomoniga ham bir 20. Xo'p, necha metr chiqadi? 35 metr, 35-40 metr chiqadi bemalol. Mana bu tomoni, bu tomoni ham juda ham katta. To'rt burchak, gaz, suv, svet bor. Qaqirda turibmiz. Temir ko'prikdan o'tganda Teratay mahallada. Telefon qilsanglar sizlar baraka qilib yuboramiz. Ko'rib turibsizlar, devor taglari полный mevali daraxtlar. Bu tomonlarga makka, pomidori, xullas kartoshka nimalarnidir ekib qo'yibdilar. Manimcha buni olib chiqib ketadilar yoki kelishsalar ham bo'ladi mevalari bilan. Mana shunaqa qaqirda, salqin joyda, sveti bor, gazi bor, suvi bor joydan so'ragan bo'lsangiz, mana sizga variant. Like, kommentariya bosib qo'yinglar, подписка tashlash esdan chiqmasin. Chunki farg'onalik bo'lsangiz, Farg'onani uylarni chiqarishda davom etamiz. Xo'p, joyni ko'ryapsizlar, mana yerda bitta qudug'i ham bor ekan. Telefon qilinglar, sizlarga lokatsiyani aytdim, narxi 27, 26 kam bor.